Assalomu alaykum, yana bir bor aziz do'stlar, aziz muxlislar, aziz vatandoshlar. Menda sizlar uchun ajoyib bir xush xabar bor. Jasurbek Anarbayev o'ziga ketdi, komadan chiqdi. Hozir sostayaniyasi yaxshi ekan. Mana sizlar duolaringiz bilan ukajonimiz mana yana sog'ayib ketsinlar, duo qilib turinglar. Tez kunda bolnitsadan chiqib, ota-onasining bag'riga borsin. Va o'sha Murod Xanturayevni boshlagan ishlarini davom ettirsin. Ukajonimizni qo'llab-quvvatlaylik, doim duoda bo'lib turaylik. Sog'omon bolnitsadan chiqib, ota-onasining bag'riga borib, yana sport zaliga kirib, Murodni ishini davom ettirsin. Kuch birlikda bizlarning duolarimizni kuchi bilan ana shu ukajonimiz yana chempionlik kamarlarini butun jahonlarda yig'ib kelsin, O'zbekiston bayrog'ini baland cho'qqilarga ko'tarib. Kuch birlikda, Allohu akbar.